Qoraqalpog'iston zamini 6-dan 11-iyun kunlariga qadar yurtimizning eng iste'dodli yoshlarini bir manzilda jamladi. Ya'ni 87 xil ovoz, hududlarning 87 nafar musiqa shaydolariyu izdoshlarini yangi marralar sari chorladi. Yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan Bo'zatov iqtidorlarini kashf etadi shiori musiqa dunyosidagi eng sara o'g'il-qizlarni namoyon etdi. Bo'zatov tumanining Berdaq bog'i deysizmi, amfiteatr maydoni, sport maydonchalari o'ziga xos tadbir va uchrashuvlari bilan festival qahramonlarini yoshlar oyligining yangiliklari bilan birlashtirdi. Keling, boshidan boshlasam. Yoshlar oyligi doirasida o'tkazilgan Respublika yoshlar ovozi festivalining 3-iyunda Nukus shahrida ish boshlagan shtabi Qoraqalpog'istonda 7-iyun kuni festival ishtirokchilarini kutib olishi, ovoz imkoniyatlarini namoyon etishi uchun barcha sharoitni hozirlash ishlarini boshlab yubordi. Media shtabi esa yoshlar oyligi doirasida Qoraqalpoq o'g'il-qizlarini keng qamrovda birlashtiradigan loyihalarning anonslariyu ularning ahamiyati, festival tafsilotlarini o'zida jamlagan yangi reportajlar, filmlar, maqolalarni yozib allaqachon yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik nomini ommalashtirishga ulgurgan edi. Yangi televizion ko'rsatuvlar, lavhalar efir yuzini ko'rishga jiddiy tayyorgarlik olib borildi. Yoshlarimizning kayfiyatiga qarang, hammasida zo'r samimiy kayfiyat. Iyun sanasidan va'da qilingan asosiy tadbirlarga start berildi. Yoshlar oyligining keng qamrovli ko'plab jamoatchilik vakillarini qiziqtirgan Respublika yoshlar ovozi festivali qatnashchilari Nukus vokzalida kutib olindi. Maxsus festival ramzi tushirilgan temir vagonlar san'atda men Bo'zatovda o'z tariximni boshlayman degan iste'dodlarni bir manzilda jamladi. Bu o'g'il-qizlar mehmondo'stlik, bayramona ruh va katta maqsadlar va g'alabalarga chorlov, ishonch berilib qarshi olindi. Ishtirokchilarning taassurotlarini o'tgan dasturlarimizda ham bo'lishgan edik. Ularning kayfiyatini kameralar obyektividan ham anglash qiyin emas. Festival ishtirokchilari belgilangan yotoqxonalarga joylangandan so'ng Bo'zatov tumani ularning ilk manzili bo'ldi. Berdaq bog'ida Qoraqalpog'istonning aynan Bo'zatovning tarixi jamlangan milliy o'tovlar, hunarmandchilik namunalari, hududning mahalliy taomlari hozirlangan edi. Bir tomonda milliy kuy-qo'shiqlar jarang sochayotgan bo'lsa, yana bir tomonda bu zaminni yangidan kashf etayotgan ishtirokchilar, Respublika yoshlari ovozida munosib ballarni qo'yishga kelgan hakamlar va blogerlar, xullas mehmonlar bu yerning qadriyatlari bilan yaqindan tanishdi. Kunning ikkinchi qismida festival ishtirokchilari tumandagi yoshlar markazi va Bo'zatov hokimligi binosida 3 guruhga bo'linib festivalning kutilgan hayajonli daqiqalari yakuniy bosqichiga tayyorgarlik ko'rishdi. Operada Miyasa Razoqova tavsiyalari, ijrolardagi kamchiliklar muhokama qilingan bo'lsa, an'anaviy ijro va baxshichilikda O'zbekiston xalq hofizi Beknazar Do'smurodov yo'l-yo'riqlari har bir qo'shiqdan so'ng tinglandi. Estradada ko'plab musiqiy yo'nalishdagi televizion shoular orqali barchaga tanish Mansur Toshmatov tanlangan ashulalarning kamchiligi va yutuqlari yuzasidan tavsiyalar berdi. Shu kuni biz ijodiy jamoamiz bilan ishtirokchilarning tayyorgarligi bilan birgalikda tumanda o'tkazilgan zakovat, futbol, voleybol musobaqalarini ham kuzatdik.
Oqshom cho'kib borayotgan bo'lsa-da, bozatovliklar uchun bayram tuhfasi davom etdi. Bir necha kunlik tayyorgarlikdan so'ng yoshlar ovozi festivalining ochilish marosimi, gala-konserti boshlandi. Unda shu hududning iqtidorli o'g'il-qizlari, el suygan xonandalar o'z ijrolarini namoyish etishdi. Mahalliy aholini esa kayfiyati yuqori, ularning o'zidan eshitsak. Juda kiyuli o'tibdi. Mana bozatov jaslarida kiyuli. Mana bugun bozatov rayonimizda yaxshi bir bayram bo'lyapti. Juda quvonchlimiz. Rahmet. Bozatovimiz ashlab kulyog'i atirdi. Qonib atirmiz qattiq. Rahmet prezidentimizga. Xalq boshlariga da rahmet. Qattiq quvonchlimiz. Ustayni desse bo'lib tursa, Bozatov yerda. Qattiq quvonib qolamiz. Festival zo'r bo'lib atirdi. Mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi sonining ichida Bozatov rayonida ulkan quvonish, bayram. Bu bayramdan xalqimiz juda quvonchda. Mana o'zingiz ko'rib bo'lib atirganingizday, yoshlarimiz asrisi quvonchda, quvonchimda shek yo'q. Mana o'sha quvonchimda men Ibrohim Isovning sen deganda qo'shig'i menin ta'riflab bersam. Xo'sh, bu yerga chiqdi. Jultazlarning eng yaxshisi, terib-terib ala qo'ygan odamlarning eng yaxshisi sol jaqtaga bara qo'ygan. Asqar tavday odam o'xti, ulug'likda edenlikda ko'kragiga qiya qo'ygan. Sen tuarsang aqlda da, suluda da, dananı da, xalq deb senin atında da, qoysa da, dana qo'ygan. 8-iyun kuni respublikamizning turli hududlaridan kelgan yosh ovozlarning haqiqiy imtihoni boshlangan edi. Musiqiy g'albir vazifasini o'tagan katta sahna kuni kecha tavsiya yo'l yo'riqlar ko'rsatgan ustozlar oldida sinov maydoni bo'ldi. Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universitetida an'anaviy ijro va baxshichilikda tengsizman deb o'z ovozini namoyon etishga kirishganlar salohiyati baholandi. Bugungi festivalga biz Andijondan tashrif buyurdik. Avvalo mana shu festivalning respublika bosqichiga qatnashayotganimizga muvaffaq bo'lganimizdan juda ham xursandman. Men ham endigina hozir respublika bosqichida o'z asarlarimni ijro etib chiqdim. Ya'ni Shashmoqom turkumidan bitta asar hamda Katta ashuladan ijro etib chiqdim. To'g'risi hayajonlar hali ham ozroq bor. Albatta jonli ijro va hakamlar hayoti har bitta bir elementar jihatlarga ham yaxshilab e'tibor bermoqdalar va juda shaffof tarzda o'tyapti. Endi bu festivalga biz eng avvalo raqobatchilarimizdan, aslida raqobatchi deyishimiz ham biroz noto'g'ri bo'lishi mumkin, bu yerda do'stlar orttiramiz, tengdoshlarimizni ulardan ham bir qaysi tur jihatlarni o'rganamiz, chunki mendagi ijro ularda bo'lmasligi mumkin, ulardagi ijro menda bo'lmasligi mumkin-da. Shuning uchun juda ham xursandman bu festivalga qatnashayotganimdan. Bizni juda ham chiroyli va go'zal tarzda kutib olishdi. Juda ham xursandmiz. Bunaqa dam olish, bunaqa kayfiyat hech qachon bo'lmagan. Juda ham xursand bo'ldik. Tanlovda 3-chi raqamda chiqib, ijro etib chiqdim. Tanlovda 2 ta asar bilan ishtirok etdim. Birinchi asarim Qo'qon shog'i, ikkinchisi Suvora aytdim. O'ylaymanki, juri a'zolariga yoqdi degan umiddaman. Endi ustozlarimiz mehnatlari bilan shu asarlarni tayyorlagandik, qo'ldan kelgancha ijro etib berdim. Juda ham ko'tarinki ruhda o'tyapti. Menga juda ham yoqyapti. Bunaqa ko'rik-tanlovlar, bunaqa festivallar juda ham ko'proq bo'lsa yaxshi bo'lardi, chunki birinchi marta bunaqa festivalda qatnashishim juda ham zo'r bo'lyapti. Maza qilib dam olib, maza qilib o'zimizni ustimizda ishlayapmiz. Ki shari husni ichra joying to kim seni buldum oshnoying jismim bilajon erur fidoying bilmam na durur muradu roying yetkur ko'zim uzra xok Har bir sohaga yo'nalishni o'z qonun-qoidalari bo'lgani kabi ijrodagi kamchiliklar hakamlar jamoasi tomonidan ochiqcha aytildi. Milliy maqomchilik san'atimiz nodir namunalarda to'g'ri talqin qilish, istalgan uslubda kuyga solish va xatoliklarga ko'z yumishdan yiroq bo'lish borasida tavsiya, hattoki tanbeh olgan ishtirokchilar ham bo'ldi. Woo!
Biz esa navbatdagi manzil Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik musiqali teatri sari yo'l oldik. Bu yerda opera yo'nalishidagi yosh ijrochilar mahorati sinovdan o'tdi. Barcha yo'nalishlarda 6 dan 15 yoshgacha bo'lgan tanlov qatnashchilariga bittadan musiqiy asarni ijro etish talab etilsa, 16 dan 30 yosh toifasidagilarga esa ikkitadan asar ijro etish sharti qo'yildi. Har bir yo'nalishni o'ziga xos uslublaridan kelib chiqib, katta yosh toifasidagi ishtirokchilarga vazifa biroz mushkuldek ko'rinishi tabiiy, biroq yillar davomida o'z ustida ishlagan mahoratli ovoz sohibi va sohibalariga ushbu shart qiyinchilik tug'dirmaydi. Buni ularning bor imkoniyatini ishga solib, jonli kuylay olishlaridan ham anglash mumkin. Lekin bir qillarga hayajon xalaqit qildi. Juda ham qattiq hayajonlanishib, ovozlari bo'g'ilib, suvlargacha ovordik, ichishib shunday bir endi bu ko'rik tanlov. Shunday joylari bor. Lekin bularni ko'pchiligi, yoshlarimiz ko'pchiligi juda ham bir ajoyib xonandalar. Endi hozir nima deydi? Hozirgi zamonda informatsiya ko'p. Bular katta-katta mashhur artistlarga taqlid qilishadi, shularga o'xshayman deydi, ularning repertuaridan qo'shiqlar olishadi-da, shularga ichimiz zor edi. U yoshda, bu yoshda ya'ni bunday qiyin, og'ir vazifani o'ziga yuklab, lekin uddasidan chiqishga harakat qilishyapti. Shunisiga bir hayronmizki, mana shu nima deydi, dunyo qarashi, fikrlashi, mana shu har xil tillarda kuylashyapti. Hammasiga a'lo baho qo'yardim. Chunki bugungi uddalashyapti. Bugungi ko'rik tanlovga barcha qatnashchilar juda ham bir yaxshi tayyorlanganda, puxta tayyorlangan va ovozlari ham bor, tabiatdan juda ham bir chiroyli ovozlari bor. Endi faqat sal aliga nima deydi? Hali go'dak ovozlarda, endi kichkina bolachalar ovozi. Endi men o'ylaymanki, mana shu hozirgi paytdan bular ulg'ayib, mutatsiya payti bo'lyapti. Bularda ko'pchiligida, ya'ni mana o'zgarish davri, ovoz o'zgarish davri endi juda ham bir murakkab vaqt. Ana shunda men o'ylaymanki, yaxshi muvaffaqiyatli o'tishadi va kelgusida bular katta san'atkor bo'lishiga ishonib qolaman, chunki bularni ko'rib biz juda ham xursand bo'ldik. Qoraqalpoq davlat yosh tomoshabinlar teatri esa estrada yo'nalishidagi yosh ijrochilar orasidan eng kuchlilarini saralashga hakamlar va ishtirokchilarni birlashtirdi. E'tiborli jihati, respublika bosqichida, ya'ni finalda ham katta sahna atrofida blogerlar, jurnalistlar, tashkilotchilardan tashqari boshqalarga jarayonni kuzatish uchun ruxsat berilmadi. Bundan maqsad esa ishtirokchi va hakamlar chalg'imasligi, ijroni to'liq tinglab baho berishi ko'zlangan. Bizler mesela 11 yaşımızda dünya estradasını bilmeydik mesela. Özlerimizin kosuklarını zordan aytatık dedik. Hazır ben 11 yaşındaki kızlarımız, ballarımız dünya estradasının kosuklarını aytıp bizleri de lal kaldırıp atırdı. Ben öyleyim ben
Demek bu festivalın ülken rolü küçülü. Sebebi bu festivaldağı katnasuşu jaslarımız Kuda Halesi kelişekte Özbekistan jaslarının estrada jönönsü boyunca dünyaya apşıqatın jaslarımız su festivalden şıkattı boleyman. Hem katnasuşu ballarımızga, kızlarımızga su avmet yar bolsun deyimiz. Kuda Halesi jaksı taza dağıslar tavılıp atırdı bu festivalda. Мен ойлаймын, Куда халесе бу жасларыбыз Өзбекстанды, Карагалпакстанды дүнияга таанытатын жаслар болады. Şu kuni estrada yo'nalishida 6-15 yosh toifasida qatnashgan Qoraqalpog'istonlik Muyassar Davletbayeva uchun yaxshi yangilik aytildi. Unga va sozandalardan iborat yosh jamoasiga mablag' ajratilib, Yoshlar ishlari agentligi tomonidan studiya ochib berish taklifi bildirildi. Bugun o'sha zakaz ketdi. Qoraqalpog'istonning o'sha Qoraqalpog'istondagi eski o'zimizni an'anaviy ashulalarimiz yoshlar eshitmayapti, lekin ruska mikssi eshitish boshladi deyapti. Bu g'oyani fikrlashning o'zi bu katta narsa-da. Endi bunaqa g'oyani fikrlagan odamlarga sharoit kerak. O'tirib, misol uchun top, misol uchun top 10 Qoraqalpog'istonning madaniyatini o'sha tiklovchi o'sha loyihalar bo'lsa, o'sha loyihalarni olinglar-da. Yozinglar misol uchun, mana birinchisi bu, ikkinchisi bu bitta albom qilinglar. Albom. Hamkorlikda bo'lsa. Mana shu albomingizni chiqarish uchun bizdan nima kerak bo'lsa, yordam. Ana, malaksi. Ашисат лайфқа біздер қазіргі Қарақалпақтың милли үрпәдетлерін, милли қосқылары қазіргі жоғалып бара тұрған қазір жастар арасында көп тыңланбайтын қосқыларды рок жүйесіне заманауи аранжировкада іслеп, араластырып, оны жастарға намайды қылып жартып беру. Бұл біздер бұл менен өзіміздің дутар, милли саз аспаптарымызды қазіргі гитара, қазіргі дым қатты адамдар көп естетін саз аспаптардан қалыспайтынын Қарақалпақ саз аспаптары, дутар саз аспабының сыңғырлаған бір зор дауысы, бұлардан да жүде үстін болуынан көрсетіп бере аламыз деп ойлаймын. Бұл бұндай қосықларды шығарып, қазіргі бізге Айша Сада Лайф біздерді қолдап-қуаттағанына жүде қатты қуаншылымыз. Бұл бір қосықпен тоқтап қалмастан, еріде көбілеу қосықларды алып шығып, жаһан аренасын, жаһан сахналарына алып шығып, біздердің өзбек тілі, өзбек халқының, Қарақалпақ халқының милли үрп-әдетлерін, киім-кешектерін һәм де қосықларын жаһанға танытуға әрекет етеміз. Республика таңлауымыз мында Базатау Фест біздерге біздердің бұндай өзіміздің талантларымызды жартуға, елде көбілеу өз ісімізде жұмыс істеуге һәм біздерге бір сол милли саз аспабларымызды, милли қосықларымызды елде танытуға қызмет етеді ғой, студия ашып беруге ұсыныс білдірді. Мен біздер қаттыға қуаншылымыз бұдан. Бір күн дауамында іштірокшылар махаратты сынаудан өткенден соң ұмуми нәтижелер бозатауликлер үшін қазірленген навбаттагі гала-концертті айтылышы рейджалаштырылген еді. Тасыротлар бұр олам. Бұны тәлі қатнашчыларының фікірден қам сезіш қиын емес. Мен шонча халқара көрік тәлілерді қатнашкен болсам, лекен айнан бұл фестивал жүддеям көп яшларыны жалп етті, өзге қамрап алды ва haqiqiy iste'dodlarni bir yuzaga chiqardi desam adashmagan bo'laman. Mana Firdavs estradadan qatnashdi. Muyassar bular haqiqatda bir estradani bir qandaydir jihatlarini, o'zgacha tomonlarini ko'rsatib berishga harakat qilishdi. Endi o'zim ham harakat qildim, lekin bilmadim bu narsa omad baribir ularni baribir nima deydi? Boshqa tarafdan mendan kuchliroq deb hisoblayman. Men an'anaviy xonandalik bo'yicha yutuqlarga erishdim, lekin bu estradada ham qatnash ko'rdim va respublika bosqichida qatnashganimdan juda ham xursandman. Bu festival meni estrada yo'nalishida bir o'zimning imkoniyatlarimni ko'rsatishga turtki bo'ldi. O'zimizni hayotda qandaydir shu mana shu viloyatimizda, mana shu respublikada o'rnimiz borligi uchun keldik bu dargohga deb o'ylayman. Shuning uchun kayfiyat asla tushmagan, a'lo darajada, xudo xolasa. Biz nima bu yerga kelishimizdan maqsad shu yoshlar birlashaylik. Hamma sohalarda yoshlar o'zining sohasida birlashyapti, viloyatlarga borishyapti. Madaniyat sohasimiz, sportmi, volontyorlarmi, biz ham mana shu madaniyat sohasidagilar bu dargohga mana yig'ildik. Hammamiz bir-birimizni ko'rdik, fikr almashdik. Shu yo'n festival bahona mana shu hammamiz yo'nalishlarimizdan bir-birimizni tanishdik. Hamma viloyatlar bir-birimizdan yaqin do'st bo'ldik.
Avvalambor mana shu biz yosh madaniyat xodimlariga qaratilayotgan e'tiborlari uchun avvalo yurt boshimizga o'z tashakkurim izhor qilib qolaman. Tashkilotchilarga mana shu Qoraqalpog'iston Respublikasi mana shu ministrligiga, yuqori kengashiga, mana shu yerda biz mana shu yotoqxonaga kirishimizdan, chiqishimizdan, hattoki mana shu bizlarni olib borib kelayotgan shofyorlarga, hamma-hamalariga o'zimiz chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Estrada yo'nalishida qatnashganligim uchun yangi qo'shig'imiz bor. Sözü beş harfdan iboratdu har bir harfi martlik uchun imoratdu chin erkakka dost topmoq zo'r ticaretdü bazılar bor erkek deyiz hicaletdü erkek sözü beş harfden ibarettür har bir harfi martlik uchun imoratdir chin erkakka do'st topmoq zo'r tijoratdir ba'zilar bor erkak deyish hijolatdir Yana bir tong. 87 nafar yoshni birdek hayajonlantirgan, ular kutgan fursatga yaqinlashtirgan edi. 9-iyun. Ushbu sana uzoq vaqt davomida kutilgan gala konsert shu bilan birga Respublika yoshlar ovozi tarixida ilk g'oliblar ilk sahifani qayd etish uchun tayyor edi. Respublikada Bo'zatovda yoshlarni birlashtirgan festivalning aynan final bosqichi kechagina yakunlandi. Bugun esa ularni taqdirlash marosimi hamda shu bilan birga Bo'zatovda va'da qilingan gala konsertga tayyorgarlik jarayonlari davom etmoqda. Quyosh botgandan so'ng Respublika bosqichi g'oliblarini taqdirlash shu bilan birga konsert dasturiga start beriladi. Hozir esa ayni damda texnik jarayonlar olib borilmoqda. Ko'rib turganingizdek, hamma o'z ishini bajarmoqda va bu yerda o'z navbatida va'da qilingan mablag'lar o'z egalariga topshiriladi. Quyosh botishi bilan yoshlar auditoriyasiga mo'ljallangan telekanallarning jonli efirlari Bo'zatov stadioniga qaratildi. 50, 25, 15 million raqamlari ko'rsatilgan maxsus statuetka va diplomlar o'z egalariga topshirildi. Kutilmagan natijalar, hayajonli daqiqalar, kuchlilar e'tirofi. Ha, aynan taqdirlash marosimini shunday ta'riflash mumkin. 16-30 yosh toifasi birinchi o'rin. Jumaniyazov Aminzoda, Xorazm viloyati. Muborak bot etamiz, tabriklaymiz. Hozir to'g'ri aytsam, men kutmagandim bunaqa birinchi o'rinni olishimni. Hozir anda turganimda kutganimda tilim orqaga ketib qoldi, to'g'ri aytsam. Festival juda ham ko'p do'stlar orttirdim, sevinchimga o'xshagan. Juda ham qiziqarli bo'ldi. Nukus juda ham go'zal shahar ekan. Bo'zatov juda ham go'zal shahar ekan, juda ham yoqdi. Festival juda ulkan imkoniyat bo'ldi, bizlar yoshlarga juda ulkan мотивация жастарга жүдә үлкен имканият, жүдә үлкен тәсирләр өзендә калдырып атыпты дип уйлыйм. Бундай таңнар ярага көп булуын калеп калар идем. Хәм дә жастар агентлыгына, жастар оқамына хәм президентбезгә үз минәдәшлыгыбызны белдереп калабыз. Жүдә ям хурсанман, китмәгән идем. Мана шу фестивальне тәшкил кылган мөхтәрәм президентбезгә, яшьләр эшләре агентлыгыгә, Qoraqalpog'iston Respublikasiga o'zimni cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Qoraqalpoq xalqini o'zim uchun kashf qildim. Umuman tashrif kelmagandim. Mehmondo'st xalqiga mana shu fursatdan foydalanib Qoraqalpoq
ham yurtlarımızga ham teşekkürlerimi aytaman. Rahmat. Mekne sanıge, dost Murodov, o'zimga ustoz orttirdim. Xudo xolasa bundan keyin ular bilan birga darsda olaman degan umiddaman. Juda ham ko'p taassurot oldim. Hammaga rahmat. Bo'zatov yaxshi ko'ramiz. Bu biz uchun bir katta yutuq, Xorazm ahli uchun. Barcha Xorazm ahlini chin qalbimdan tabriklayman. Butun O'zbekiston yoshlarini, bu O'zbekiston yoshlariga bildirayotgan ishonch, bu muhtaram prezidentimizga bu ishonch uchun kattakon rahmat. Bizga shunday ishonch bildirib, katta summa bizga bu biz yoshlarini kichkina mehnatimizni shuncha qadrlashyapti. Hech qaysi davlatda yo'q bunaqa qadrlash. Men o'z muhtaram prezidentimizga qolaversa, Yoshlar ishlari agentligiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Festival meni endi xudo xolasa mana yoshlarni orasida mana Bo'zatovda meni ancha tanitdim. Mana jonli efir orqali butun O'zbekiston, qolaversa butun dunyoda ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lib o'tdim. Chet davlatdagi do'stlarimizdan ham tabriklar bo'lyapti. Chet davlatda birga bo'lgan do'stlarimiz, konsert aytgan do'stlarimiz ham tabriklab shu bayram, bu biz bayram bilan tabriklayapti. Biz bizni bu tadbir, bu katta festival bizni har tomonlama yoritdi. Taassurotim juda zo'r, xursand bo'ldim. Shu birinchi o'rin bilan ota-onamni, Xorazmda barcha ustozlarimni chin qalbdan tabriklayman. Hurmatli yurtboshimiz bizga mana shunday imkoniyatni yaratib berib qo'yibdi. Xudo xolasa shu O'zbekistonimizga chin yurakdan xizmat qilamiz. Zo'r jag'ib atribdi. Jaslar juda ham xursand. Bizlar ham ne jaslar bilan birgalikda jas bo'lib juda yaxshi tomosha qilib atribmiz. Juda xursandmiz, quvonchlimiz. Hurmatli prezidentimizga rahmat. Jaslarga so'ncha imkoniyatlar yaratib berib atirganda. Bugun ham Qoraqalpog'iston Respublikasi Bo'zatov rayonida ne jaslar ulkan ko'tarinki ruhda festival o'tkazib atribdi. Bundan hukumat boshimizga, el boshimizga barliq minnatdorchilik bildiramiz. Xalqning yuzidagi xursandchilik, bayramona ruh va samimiyatdan ham anglash mumkinki, Bo'zatovda o'tkazilgan tanlov o'z maqsadiga yetdi. Bu kimlargadir umid, yangi marralar sari chorlov, o'zlikni namoyon qilishda imkoniyat manbai bo'ldi. Keng jamoatchilik vakillari, jurnalistlar deysizmi, aholining fikridan ham ma'lumki, prezident tashabbusi bilan boshlangan loyiha yoshlar ongiga umid uchqunlarini yoqdi. Yoshligi bo'lgan yana bir imkoniyat, yo bugun umuman aytish kerak, yoshlardagi uni salohiyatini, ularni iqtidorini namoyon etish uchun, ya'ni kashf etish uchun mana shunaqangi bir imkoniyatlar yaratib berish o'zi yetarli. Shuni o'zi ham mana respublikani barcha hududlaridan kelgan yoshlarni, mana qanchadan qancha yoshlarni Bo'zatov mana shu yoshlar ovozi kashf etdi 2 kun davomida va haqiqiy shu ovozlar borligiga o'zimiz jarayonlarda shu tanlov jarayonlarida ishtirok etib guvoh bo'ldik. Yoshlarning ham kayfiyati shunga yarasha, o'ylaymanki, ular demak mana shunaqangi festivallar kerak ekan, chunki yoshlar o'zini o'zi olib chiqa olmaydi-ku. Lekin hududlarni chekka-chekka shunaqangi Bo'zatov kabi chekka joylarda qanchadan qancha iqtidorlar bordi va o'ylaymanki, mana shunaqangi yoshlar ovozi festivali ularni yanada kashf etadi, ularni yanada shu o'z iqtidorini namoyon etishga katta bir maydon bo'lib xizmat qiladi. Birinchi o'tug'i qattiq quvonchlimiz. Doim shu balang orqasida ko'p shunday nelerga sahnalarga kirib ko'p nelerni ko'rib atırmız. Qatti quvonchliman. Birinchidan ustozlarimga rahmat, prezidentimga rahmat. Shuni operani yaratgan shunday netib ko'tarib atgan. Azondan kechki din Nazlimxon Baxiyeva degan mana ustozi cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Sening minnatingsin bari. Mana yoshlar festivalini shulkinlashtirgan prezidentimizga qaralpoq başlarına hem mesne minnetdarlığımdı bildirip ne qildim men. Bundan da jaqsı jetiskenliklerge yersi bersin. Bizim bugün Bo'zatov kelatında usunday jaslar festivalin şölkünleştirip bergen Bo'zatov rayonu halkının atınan hem özümün atımdan prezidentimizge minnetdarlığımızı bildiremiz. Mineke bizim jaslarımızdan közlerinde yoşlu kuanış, bir elimizde ülken bayram. Ne bunday bayramlarda tek biz O'zbekistonda ko'rayotgan edik. Bugun Qoraqalpog'istonning bir chetdagi rayoni Bo'zatov rayonida shunday ulkan bayram bo'lib atir. Rahmat elimizning boshlarına. Bayramlar bayramlarga ulasa bersin. Tinch yelga bayramlar jarasadi. Bayramona ruh Bo'zatovdagi jarayonlar bilan yakunlanib qolmadi. 10-iyun kuni Nukusdagi gala konsert bilan davom etdi.
Bolalikning beg'ubor nigohlarida umid urug'ini yuraklariga joylayotgan bu bolajonlar hayotida O'zbekiston yoshlarini har jabhada qo'llab-quvvatlashi, chekka hududlarda ham yoshlarga imkoniyat tengligi, maqsadlar aniq bo'lsa, kelajakda o'z hosilini berishiga chorladi. Ko'kda porlagan mushaklarning rangin jilosi kabi yurtimizning har bir hududida yangilanishlar, islohot so'zini tub mohiyati umid yog'dulari bilan barcha hududlarda amalda o'z natijasini berishiga chorlash shubhasiz. Yurtimizda 5 tashabbus natijasini ifodalagan yirik loyihaning qisqacha bir necha oylik tafsilotiyu finaldagi ayrim jarayonlarni yetkazdik xolos. Tanlov qanchalik maqsadiga yetdi? Bu haqda xulosa bermaymiz. Eng muhimi yangi yuzlar, yangi yulduzlar kashf etildi. Sabab bo'ldi bu besh tashabbus, bo'zatov seni chorlaydi, bo'lajak yulduz.